seni birodar boshingga tushgan narsa adashib boshqa yoqqa ketmaydi seni qo'lingga kelgan narsa adashib yana boshqa yoqqa ketmaydi ya'ni sen uchun yozib qo'yilgan narsa albatta senga keladi senga yozilmagan narsa albatta senga kelmaydi agar mana shunday ishonch e'tiqod qalbingda mustahkam o'rnashsa tub tubingga mana shu tushuncha o'rnashadigan bo'lsa hayoting zo'r bo'lib qoladi musibatlar sen uchun ollohni hadyasi bo'lib qoladi chunki gunohlaring kafforat bo'ladi u musibat bilan mehnatlar rohatga aylanib qoladi hodisalar esa mukofotga aylanadi inson dunyoda yashar ekan ustiga yaxshi kun keladi yomon kun keladi bu ollohni taqdiri astadubillah albatta sizlarni sinaymiz deyapti alloh taolo xavfu xatar bilan qo'rquv bilan ochlik bilan moliylarga joniylarga bir talofat yetkazishlik bilan meva chevalarni kamaytirishlik bilan imtihon qilamiz imtihon uchun keladi shu narsa yozilgan shunda biror musibat kelganda yozilgan musibat keldi peshonasiga yozilgan musibat tushdi ustiga shunda albatta biz ollohning bandalarimiz va albatta allohni huzuriga qaytamiz deydigan sobirlarga xushxabar bering mana musibat sizga foyda bo'lib qoladi ustizga kelgan musibat foydangizga aylanadi chunki musibat kelganda ollohni taqdiri allohga qaytib boramiz alhamdulillah degan bandaga shu musibatni orqasidan savob bor o'shaning uchun aytildi musibatlar senga hadiya bo'lib qoladi deb